O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan joriy yilning 17-noyabr kuni imzolangan ish haqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi 196-son farmoniga ko'ra 2023 yil 1-dekabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida baza hisoblash miqdori oyiga 340 ming so'm etib belgilandi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, 2023 yil 30-noyabr kuni ham sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar avvalgi belgilangan baza hisoblash miqdorida, ya'ni 330 ming so'mdan hisoblanishini, 2023 yil 1-dekabr sanasidan qayd etilgan huquqbuzarliklar esa amaldagi baza hisoblash miqdori, ya'ni 340 ming so'mdan hisoblanishini ma'lum qilamiz.